Voy, mana bu turuvni qaranglar, turuvni. 2005, 2006, 2007 larni berib turibdi-yu, o'sha paytda eyforiyasini mana bu тонировка lari bilan o'ta go'zal bo'lib turibdi, lekin mashina. Undan ham zo'r go'zallikni ko'rsataymi? Tayyormisizlar? Nima deyapti salon? Shu holatda ham ko'rib, agar layk bosmagan bo'lsangiz, demak siz Nexia bilan minib ko'rmagansiz. Полный шумоизоляция qilingan, круиз rul qo'yilgan, tepalari alkantara qilingan. Qay darajada sizlarga ko'rinyapti bilmadimu, ko'rsatib berishga harakat qilyapman, shom bo'lib qoldi. Сиденье lar Lacetti сиденье ekan, uchinchi pozitsiya, ustiga yaxshi чехол ni qo'yib qo'yilgan, Evakordan полик, mashina полный шумоизоляция bo'lgan. Mana buni qaranglar. Hop. Tablomiz yondi. 277 ming kilometr yurgan ekan. Mashinaga yaxshi apparaturalar qo'yilgan, konditsioneri bor ekan. Xullas, did bilan qaralgan mashina ekan. Nexia 1 aynan shunaqalari juda ham kamayib ketgan hozir. Mashinaga propan gaz ballon ham установка qilingan ekan. Texnik hech qanaqa xarajati yo'q, xudo xohlasa. Eng zo'r tarafini aytayim, akalar, kapot tagida nima deb o'ylaysizlar? Qanaqa motor yotibdi? O'zi обычно 1,5 bo'ladi, 1,6 bo'ladi Nexia 2larda. A bunga 1,8 qilingan ekan, akalar. 1,8 qilindi. Nexia'ni tormozi yaxshi emas deydigan akalarga Epika опорный qo'yilgan ekan. Bu degani 1,8 motorni bemalol to'xtatib beradi degani. Xullas kalom, aynan og'riqli nuqtasi masalasi hal bo'lgan mashina oldindan 2000 dollar berib, qolganini pastda egalari nomerini qoldiraman, aniq bir narxini aytolmadilar. Variantga chiqarar ekanlar. 2000 dollar bosh bilan тонировка разрешения si bormi, yo'qmi? Тонировка разрешения lari bor ekan. Turishini qaranglar, zo'rligini. Lekin mana farasi menga yoqmadi. O'zini заводской ancha chiroyli turadi. Ani oq поворотный bilan qo'yib, mana sal mana bunaqa mayda chuyda kamchiliklarni qarab yuborsanglar, ideal holatga keladi. Ozgina cho'ktirilganmi deyman mashina. Lekin zo'r ekan bori. Xullas, круговой тонировка. Endi ikkita uchta joyida краска si bo'ladi. Tabiiy hol, 2006 yildan beri yashab yurgan odamlarga ham краска tegib ketyapti. Bu mashina-yu. Yurish turishlari ideal, pult mult, yaxshi kolonkalar, yaxshi magnitofonlar qo'yilgan ekan. Ko'rdik endi, shunaqa расход qilgan odam bunaqa narsalarga ham qarab qo'ydi. Akalar, videomiz cho'zilib ketdi. Pastda egalarning nomerini qoldiraman. 2000 dollar bilan qolganini nasiya savdoga gaplashib olsanglar bo'ladi. Lekin kam bunaqasi, ishoninglar. Svetoforda qaratib qo'yadi o'ziga. Joninglar sog' bo'lsin, kanal подписаться bo'lib kuzatishda davom etinglar. Sizlarga bundan-da yaxshilarini inishda davom etamiz.